o'zbekiston prezidentining ikki ming yigirma birinchi ikki ming yigirma beshinchi yillarda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni qabul qilindi mazkur farmon bilan nodavlat notijorat tashkilotlarining oliy majlis qonunchilik palatasi va uning qo'mitalari majlislarida ishtirok etuvchi doimiy vakili instituti joriy etiladi doimiy vakilning asosiy vazifalari qonun loyihalari va quyi palata vakolatlariga kiradigan masalalar bo'yicha muhokamalar va yig'ilishlarda ijtimoiy sheriklik ta'sirchan jamoatchilik nazorati mexanizmlarini joriy qilish va ularni amaliyotda to'g'ri qo'llash nodavlat notijorat tashkilotlar huquq va manfaatlarini ifoda qilishdan iborat hujjatga ko'ra homiylik mablag'larini markazlashtirilgan holda to'plash va tarqatish ular maqsadli hamda manzilli yo'naltirilishini monitoringini qilish ushbu jarayonlarni to'liq avtomatlashtirish va oshkoraligini ta'minlash shuningdek xayriya eltuvchi o'z mablag'i ishlatilishini kuzatib borish imkonini beruvchi shaffof xayriya yagona interaktiv portali ikki ming yigirma birinchi yil birinchi maydan boshlab ishga tushirilmoqda avvalroq nodavlat notijorat tashkilotlarini davlat tomonidan qo'llab quvvatlash hajmi bir butun o'ndan ikki barobarga oshirilishi xabar berilgandi